siz ingliz tilini bitirgan bo'lsangiz, ingliz tilini bilasanmi desa, ha, men Nizomiyni bitirganman, mana diplomim. Deyishingiz boshqa. Ingliz tilini bilasanmi desa, IELTS'dan 7.5 olganman degan boshqa. Men Nizomiyni bitirganman deb turib diplom berayotgan odamga men doim aytaman, demak sen ish so'rab kelgansan deb bilaman. Lekin Nizomiyni o'qidim va meni qo'limda IELTS 7.5 bor desa, sifralar o'zgarib ketadi.